bilan chiqmoqda. So'nggi daqiqa. Zarba! O'zgartirdim o'zimni, atrofim yopmaganda, foyda yo'q boshqalarni ayblab o'zim oqlaganda. Yillar o'tib borgandim, ko'p bilishga, intilishga, nimanidir xohlaganda. Qani edi menga ham kimdir shu gaplarni aytganda. Endi boshlaganda, 16 yosh bo'lganimda ko'zim to'la yosh bo'lganda. Ishon hali oqlanadi barcha bu yo'qotilgan yillar soni. Seni qoningda jadidlar qoni. O'zing ham ishonmasang orzularing ushalmaydi. O'zingga o'zing ishonmasang hech kim ishonmaydi. Xohlasang ucha olasan, seni hech kim ishonmaydi. O'zing ko'taril, yulduzlar oldinga tusholmaydi. Bilaman ahvol og'ir, ham men ham o'tganman ko'changdan. Men ham jonimga tekkan, dimiqib yutganman ko'changdan. Nima ham o'zgaradi, lekin qamalib o'tirsang uchangdan. Men kurashaman oxirigacha, borim tikkanman bu jangda. Kimsan, qaysi makon, tomon, o'zing qayerdasan, qayta xonadon. Agar hammasi bo'lsa yomon, dunyoni o'zgartir boshlab shu xonadan. Gapni chekiyo, xohlasang shu yerda qol, bahona bor senga. Lekin yurganniki yo'l, dunyodan haqqingni ol, bu xona tor senga. Juda chiroyli uzatma. Zarba! Sen yolg'izmassan, o'z o'ying bor seni. Bekorchimassan, o'z mavzuing bor seni. Aniq maqsad va makoning bor seni. Harakat qilsang olov kabi qoning bor seni. Sen yolg'izmassan, o'z o'ying bor seni. Bekorchimassan, o'z mavzuing bor seni. Aniq maqsad va makoning bor seni. Harakat qilsang olov kabi qoning bor seni. Qayerda bo'lsam-da musofir yo talaba, men O'zbekistonliman, qonimda g'alaba. Bu meni qonimda har kuni intilish, sal ko'proq bilishga, ishni yaxshiroq qilish. Bu meni qonimda yurish, mayli ba'zan qoqilish, yiqilsa yana turish, o'zimga kelajak qurish. Bu meni qonimda emas, kunni bilan olish, kechagi kunda qolish, kurashmasdan tolish. Bu meni qonimda emas, yomonlik saqlab o'ch olish, harom haq olish, juda muhim esla. Sen yolg'izmassan, o'z o'ying bor seni. Bekorchimassan, o'z mavzuing bor seni. Aniq maqsad va makoning bor seni. Harakat qilsang olov kabi qoning bor seni. Sen yolg'izmassan, o'z o'ying bor seni. Bekorchimassan, o'z mavzuing bor seni. Aniq maqsad va makoning bor seni. Harakat qilsang olov kabi qoning bor seni. Diqqat qilamiz, 94-daqiqa hisob 1-1.